Alaykum hurmatli obunachilar. YouTube kanalimizga xush kelibsizlar. Yangiliklarimiz chiqdi. Mana yoshi katta otaxon, onaxon, hoji ona, hoji akalarga keyin chiqqanlaridan ko'rsatamiz. Ajoyib narsalar chiqqan, mana ko'rishlaring mumkin. Manzilda o'tamiz. Qo'qon shahari ichida. Shuni Dang'aradan kirib kelishingizda shahar ichi Marvarid magazinida oldida Volo kompaniyasi mana. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, juda ham aksiya narxlarida qo'yib yuborganmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 1 tonnali motor so'raganlarga, 500 kilolik so'raganlarga, pol kabina so'raganlarga, samosvallargacha olib kelib qo'yganmiz. Mana manzil shaharni ichidan kirib kelishingizda. Disk Mark magazinda oldi. Zafaron mana Bodo kompaniyani darvozasi. Bemalol kiraverasizlar, bemalol xizmatlaring bo'lsa, aytaverasizlar, xizmatlarni qilib ko'ramiz. Mana yoshi katta otaxon onaxon YouTube kanalimizga yoqib turgan bo'lsa, shuni o'ta obuna bo'lasizlar. Moshnacha so'raganlarga ham moshnacha, motor so'raganlarga mana 1 tonnali motorlarimizni aksiya narxlarida qilib yubordik. Bodo kompaniyasi 1100 dollarlik vodiychilar dastavkalari bor. Samosvallargacha olib kelib qo'yganmiz. Skuterlar, yangilik cho'ntakli skuterlargacha kelgan, mana aksiya narxlarida ko'rishlaring mumkin. Bilasizlar, doim nomer 1 yangiliklar bizda bo'ladi. Moshinachalarimiz turishlarini qaranglar. Hoji aka nima deyapti? Kabinka so'raganlarga mana kabinkamiz ham bor. GMP firmamizni original kabinkalardan. YouTube kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'yasizlar. Juda ham qiziq narsalar olib kelib qo'yganmiz. Moshinachalarni qarang. Mana. Ligirovkalar qilinyapti. Yangilik juda ko'p. Qo'qon shahari ichida Bodo kompaniyasini yangilik 2026-yilda moshinachalari bir eshiklik juda ham ajoyib ishlangan. ...500 kiloli motor so'raganlarga traktor ballonlari bor mana. Ol mashina chekka yog'ini qarab turishibdi. Motorlar so'raganlar, motorlar aksiya narxida. Bemalol telefon qilaverasizlar.